O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2018 yil 7-fevraldagi ichki turizmni jadal rivojlantirishni ta'minlash chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori asosida tasdiqlangan O'zbekiston bo'ylab sayohat qil dasturi doirasida Turizm Challenge tanlovi tashkil etildi. Turizm iqtisodiyotning muhim tarmoqlaridan biri. Mavjud imkoniyatlardan samarali foydalangan holda ushbu tarmoqni yanada takomillashtirish darkor. Buni davrning o'zi taqozo etmoqda. Shu munosabat bilan O'zbekiston yoshlar ittifoqi yana bir tanlovga qo'l urdi. Bu tanlov respublika miqyosida bo'lib, har bitta viloyat, shahar, tuman bu tanlovda bemalol qatnashishlari mumkin. Tanlov yanvar, fevral, mart oylari hisobi bo'yicha belgilanadi. Faol ishtirok etayotgan yoshlar orasida Sergeli tumani 285 maktab o'quvchilari ham bor. Sayohat davomida o'quvchilar Temuriylar tarixi davlat muzeyi, O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Karimov nomidagi ilmiy-ma'rifiy yodgorlik majmuasi, Hazrat Imom majmuasi va O'zbekiston tarixi davlat muzeylariga tashrif buyurdilar. Shundan so'ng har bir turizm obyektlarida o'z jamoalari bilan suratga tushib, ommaviy axborot vositalari, shuningdek ijtimoiy tarmoqlar orqali chorlov yo'llab o'z sayohatlarini qayd etdilar. Sayohatchilar belgilangan hududga borgach, o'z bayroqlarini mazkur xaritaga joylashtiradilar va bayroqlar soniga qarab g'oliblar aniqlanadi. Biz sinf rahbarimiz boshchiligida Amir Temur va O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti bo'lmoq Islom Abdug'aniyevich Karimovning tavalludlarining 81 yoshi munosabati bilan ularning muzeylariga keldik. Bu yerda Islom Abdug'aniyevich Karimovga tegishli barcha suratlar, qo'lyozmalarni jonli ko'rdik va juda ham xursand bo'ldik. Biz yana shunday sayohatlarga olib kelishligini so'rab qolamiz. Birinchi o'rin g'olibi uchun qo'shni mamlakatga 7 kunlik sayohat uchun 6 kishilik yo'llanma. Ikkinchi o'ringa qo'shni mamlakatga 5 kunlik sayohat. Uchinchi o'ringa esa O'zbekistonning 3 ta shahriga 5 kunlik 6 kishilik yo'llanma bilan taqdirlanadi.